Assalomu alaykum. Kuni kecha Markaziy saylov komissiyasining majlisi bo'lib o'tdi. Majlisda komissiya faoliyatiga doir muhim masalalar ko'rib chiqildi. Majlisda 2022 yil 1 yarim yilligidagi Markaziy saylov komissiyasining faoliyati tahlili asosida amalga oshirilayotgan ishlar sarhisob qilindi. Markaziy saylov komissiyasi 2022 yil 1 yarim yilligida o'z faoliyati qonunchilikda belgilangan vakolatlari va yuklatilgan vazifalarga doir 1 yarim yillikka mo'ljallangan ish rejasi asosan tashkil etdi va amalga oshirdi. Markaziy saylov komissiyasining 2022 yil 1 yarim yilligidagi faoliyati quyidagi ustuvor yo'nalishlar bo'yicha olib borildi. Xalqaro kuzatuvchilar tavsiyalari va huquqni qo'llash amaliyoti tahlillari asosida saylov qonunchiligi va amaliyoti takomillashtirish, saylovlarni tashkil etish va o'tkazish masalalarida xalqaro hamkorlikni rivojlantirish, saylov tashkilotchilarini tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimini takomillashtirish, saylov jarayonlariga zamonaviy axborot texnologiya yanada rivojlantirish, Markaziy saylov komissiyasi faoliyati samaradorligini oshirish, kotibiyat tuzilmasi va faoliyatini takomillashtirish, saylov jarayonlarining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, jamoatchilik bilan aloqalarni rivojlantirish va aholining elektoral madaniyatini yuksaltirishdan, mahalliy kengashlarga saylov o'tkazuvchi saylov komissiya faoliyatining tashkiliy huquqiy asoslarini takomillashtirishdan iborat. Majlisda Markaziy saylov komissiyasining 2022 yil 2 yarim yilligiga mo'ljallangan ish rejasi keng muhokama qilindi va tasdiqlandi. 2 yarim yillikda o'tkazilishi rejalashtirilayotgan O'zbekiston Respublikasi referendumga tayyorgarlik ko'rish, uni yuqori saviyada tashkil etish Markaziy saylov komissiyasining ustuvor vazifasi ekanligi belgilandi. Mamlakatimizga amalga oshirilayotgan konstitutsiyaviy islohotlar munosabati bilan respublikada o'tkaziladigan referendumga puxta tayyorgarlik ko'rishga doir masalalar ham ko'rib chiqildi. Bu borada O'zbekiston Respublikasi referendumi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni ijrosini ta'minlash maqsadida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan bir qator normativ huquqiy hujjatlar tayyorlandi. Referendumda qonuniylik, xolislik va ochiqlikni ta'minlash kuzatuvchilarning faoliyati juda muhim ahamiyat kasb etadi. Referendum jarayonlarida kuzatuvchilar faoliyatini tartibga solish, ularning huquqlarini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi referendumida xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlarda qatnashadigan kuzatuvchilar to'g'risidagi hamda siyosiy partiyalar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari va fuqarolarning tashabbuskor guruhlaridan kuzatuvchilar faoliyati tartibi to'g'risidagi nizom qabul qilindi. Shuningdek, avvalgi saylovlarda xorijdagi vatandoshlarimiz faol ishtirokini hisobga olgan holda ularning referendumda ovoz berishini qulaylik yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalari huzurida referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalarining tashkil etish tartibi nizomi tasdiqlandi. E'tiboringiz uchun rahmat.